Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Petrushkani sinab ko'ring. Yosh bolalarning ichi tez-tez dam bo'lib qoladi. Shunda yosh katta onaxonlarning tavsiyasiga ko'ra petrushka ildizi foyda beradi. Buning uchun 4 choy qoshiq petrushka ildizi maydalanib, 1 stakan qaynagan suvda 8-10 soat damlanadi. Suzib kuniga 3-4 mahal ovqatlanishdan 20 daqiqa oldin 2 osh qoshiqdan ichiladi. Muolaja haftada 3-4 kun takrorlanib turiladi. Bu albatta farzandlaringizga foyda beradi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling va hamisha sihat-salomatlikni tilab qolamiz.